Assalomu alaykum qizlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzoqsizlar? Charchamay yaxshimisizlar? Qizlar, mashg'ulligimdan xudo xolisa Kaliforniyada naliçi bo'ladi. Buni bemalol sotib olishingiz mumkin. Buni razmer variantlari 36, 38, 40, 42. Xudo xolisa yaqinda jo'natib yuboraman. Juda ham chiroyli va udobni. Kachistvalari ham juda ham yaxshi. Materiali italyanski material, atlasovi. Lekin tellatmaydi chunki ichida podyubniklari bor. U xabarishka qizlar, shu sababli kachistvasi juda ham zo'r. Xudo xolisa bu nalichida bo'lganda men bu videoni qo'yaman YouTube'ga xudo xohlasa. Bemalol zakaz qilib olishingiz mumkin qizlar. Rangi ham ko'rganingizdek juda ham chiroyli. Ham kiyganingizdek ham udobniy qizlar. Materiali ham juda ham yaxshi. Podyubnikini ko'rganingizdek juda ham yaxshi qizlar bu. Buni bemalol aparat. Assalomu alaykum qizlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Charchamay yaxshimisizlar? Qizlar, mashg'ulligimda xudo xolisa Kaliforniyada naliçi bo'ladi. Buni zakaz qilish uchun menga WhatsApp'dan yoki Telegram'dan yozishingiz yetarli. Men keyin sizlarga ularning nomerlarini beraman. Bemalol o'zlari ayol kishilar bemalol zakaz qilib, xolisa shtatingizga dastavka qilib berish imkoniyatlari bor. Xudo xolisa ben telefon nomerimni sarlohaga yozib qoldiraman. Bemalol menga yozinglar. Men sizlarga Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Charchamay yaxshimisizlar? Mashg'ulligimda Mahmudobada naliçi bo'ladi qizlar. Kachistasi juda ham zo'r. Materiali ham yumshoqqina va ustida yo'q deb turadi. Juda ham yengil chunki belida belbog'i bor. Xolasanglar belbog'ini boylasanglar bo'ladi, xolasanglar boylamasanglar ham bo'ladi. U o'zingizga bog'liq. Qizlar, buni razmerini ryadlari 36, 38, 40, 42. Bu ham naliçida bo'ladi, xudo xolisa. Kaliforniya shaharida prosta azgina dazmoli yo'q qizlar, shu sababli ko'ngimizga janoqa zo'r turayotgani yo'q, lekin juda ham chiroyli. Buni zakaz qilish uchun menga WhatsApp'dan yoki Telegram'dan yozsanglar, men sizlarga Mahmudobani lichkalarini tashlab beraman, ya'ni telefon nomerlarini beraman. Ularga bemalol telefon qilib yoki Telegram'dan WhatsApp orqali bemalol ularga yozib, ulardan sotib olish imkoniyatingiz bor qizlar. Xudo xolisa naliçida bo'lishi bilan men sizlarga bu videoni YouTube'ga qo'yaman, o'sha yerda ko'rib bemalol olsangiz bo'ladi. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kuningiz inshaalloh ko'rishamiz.